mavsumiga tayyorgarlik ishlarimiz davom etmoqda. Mana bugun Mirzo Ulug'bek tumani Mirzo Ulug'bek ko'chasi diametri 600 talik ikkita yopqich almashtirilmoqda. Bu yopqichni almashtirishdan maqsad yoz mavsumida juda suv tanqisligi shu hududda ro'y bergan edi. Shuni kuz-qish dasturiga olib, mana ishlar jadal davom etmoqda. Bu ishimiz 24 soatga rejalashtirilgan, lekin biz qo'shimcha kuchlar, qo'shni tumanlardan brigadalarni olib, bu ishimizni 12 soat davomida yakunlash reja qilganmiz. Maxsus texnika yordamida suvsiz qolgan hududlarga suvlar o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Bu ishlarimiz reja asosida 10 oktyabrda yakunlash reja qilingan.